Assalomu alaykum. Farruh Medianing ashyoviy Instagram, TikTok, YouTube kuzatuvchilarimiz, biz hozir qayerdamiz? Mana yasam, bular kim? Kim bu? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Farruh Qanday aka, do'stlarimiz, hurmatimmi? Подписчик lari, obunachilari, yaxshimisizlar, yaxshimisizlar? Meniki yangi magazin ochibdi. Yangi magazinning adresini aytsak, mana shunday qarangda. Shamsiddin Yusupov magazin ochibdi. Mana shunday kelasiz Qizil Ketmon tomonga. Shunday kelganingizda mana shunday magazinga, mana do'stlar, yangi magazin ochibdi. Mana biz magazinga yangi kamera qo'ydik. 4 ta kamera, звуковой kamera, kecha kunduz bir xil Wi-Fi'lar bilan, televizor, Androidlar bilan qo'yib berdik. Shamsiddin do'stim, kamera qanday ekan? Telefoningizni oldindimi? Hamma telefoningizni ko'rsating. Manaki. Telefoningizni endi любой joyda borib magazinni ko'rib o'tirasiz. Qanday ekan? Zo'r, mana kamera полный. Wi-Fi ha? Ha. Mana televizor Android. Televizor qanday ekan? Zo'r, качество lar zo'r. Полный. Manaki. Полный Androidli televizor. YouTube. YouTube hamma narsa ochamiz. 4 ta kamera qo'ydik. Magazin qildimi sen? Alloh buyursin. Hammamizga buyursin, rahmat. Mana. Manaki magazinlar. Like bosishni davom etingizlar. Farruh Media ashyo davomchilar, Instagram, TikTok, YouTube kuzatuvchilari. Manaki kameralarimiz полный ishga tushdi. Nima deysiz подписчик larga? Omad. Keyinchi To'y tomoshada yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Yangi ijodlar bormi, yo'qmi? Inshaalloh, nasibsa tez kunlarda chiqib qoladi. Yangi premyeralar, ha? Ha. Albatta, sizlarga Wi-Fi kerak emas, связь mi, солнечный panelmi, to'ylar kamera, arka ayiqma, +992 92 630 14 15 raqamimizga murojaat qilingizlar. Shumada kamerada ko'ra солнечный panel, солнечный kamera, связной to'yda kamera, arka ayiq ko'ra +990 92 63 14 15 занг занед. Bemalol ҳамин камераро мемонем, ина камераҳои дору телевизори Android мондагӣ. Ҳамин хизматда боша, бемалол муроҷиат кунед. Zo'r, молодец. Mana.